Assalomu alaykum, birodarlar. Kiyim, mana kiyim kechaklarga keldik. Bular ХБ tepadagilar. Размер nechadan nechagacha edi? Standart размер ekan. 48 dan 50 gacha tushadi degani u degani. Hammasi oldi tugmali ochiladi. Har xil расцветка qilib beramiz. Tagidagilar shtampil, селен простой ikkovi aralashgan. Kimga qiziq bo'lsa, bular 50 50 52 da 50 52 размер bo'ladi bular. Bular 43 mingdan, bulari 65 mingdan har xil расцветка lar qilib, aralashtirib ikkovini olib beramiz. Oldi tugmali so'raganlar uchun oldi tugmalilari ham bor. Gruppaga o'tsalar hammasini narxi bor. Bularni ham va 55 50 mingdan. Oldi tugmalilari ham bor mana, qiziq bo'lsa. Bemalol chiqaverasizlar. Mana bunaqa yoqalisi bor, стойка yoqalisi bor. Hammasini доставка lar qilib beramiz. Telegramga o'tinglar. Telegram gruppamizni kommentariyaga, описание ga qoldiramiz. Bularning размер lari standart, замок li, замок siz, tugmali, tugmasiz hammasini aralashtirib olib beramiz. Bulari arzonroq. Gruppada narxlari bor hammasini. Bemalol qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. O'zimiz yetkazib beramiz, доставка lar qilib beramiz. Mana shu ko'rib turgan hammasidan доставка lar bor. Salomat bo'lasizlar. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, boshqa davlatlarga ham bor. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Manzil so'raganlar uchun Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani.